Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlar. Bugungi предложение miz zo'r предложение. Qaranglar, Sputnikni zo'r yerida, markazida sotiladigan toza дом imizda kvartiralarimiz bor. Shu дом dayni ellari, fasadlarına qaranglar, жемчуг цвет etib ishlangan, o'zi bir fayzli joy. Xudo xohlasa, kelsangizlar o'zingiz ko'rasizlar. Hozir ikki joyimiz bor. Ikkisini отдельно videoda chiqarib ko'rsatamiz. Kim qiziqsa, kimga kerak bo'lsa, bemalol ekranda berilgan nomerlarga chiqinglar. Ajoyib narxlarda kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Yetdik, bir yetsa. Yurtdoshlar, yetib keldik yine kvartiramizga. Ko'rib turganlaringiz, har etajda 3 kvartiradan. Podyezdimizni ham ajoyib etib, fon berib, zo'tib beradilar, xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim deb esa, ichon qismidan tanishamiz, yurtdoshlar. Входной eshiklarimiz demir eshigini ko'rib turganlaringiz. Joyimiz шпаклёвка dan chiqib turibdi полный. 63 kvadrat metr. Kirgandan o'ng tarafda санузел imiz joylashgan. Suvoqdan chiqib turibdi санузел imiz. Binolarimiz полный шпаклёвка etilgan. Qaranglar, balkalarni ham ajoyib etib qo'yib qo'yibdilar. Ikki xonali bir. Bu yoqda кухня, bu yoqda спальня si, bu yoqda yana zal. Bu yerimiz ham ochiq yer bo'lib turibdi. Qaranglar, bu yerda ham o'tiradigan yerasi bo'ladi bemalol. Razmeri yana kichkina emas, ko'rib turganlaringiz, ajoyib razmerda. Shuncha bo'lsa, shunday sotiladi. Bu yer o'tilmaydi. Shu durusunda sotiladi xullas. Xohlasangizlar remont etib beradilar, отдельный pulni kelishasizlar. Suv, svet, gazdan muammo yo'q ekan bu дом da, yurtdoshlar. Balkondan ega, orqasida парковка lar ham bor yana. Bu yerlar полный парковка bo'ladi, mashina qo'yadigan. Перегородка larimiz silikat karushdan, дом imizni o'zi 100% pishgan karushdan etilgan. Bu xonamiz zal yana. Потолок lar ham baland, yurtdoshlar. Oyoqning tagini istashga turib, masalan, diklanib turib yuqori натяжной bo'ladigan bo'lsa ham даже baland bo'ladi. Aytchakim, ko'p joylarda yana pastroq joylar tushib ketadi-ku, потолок past. Bu yerniki unday emas. Oynalarimizni yaxshigina qo'yilgan oq oynalar. Yurtdoshlar, joyimizni ko'rsatdik. Bahosini ekranda yozib qoldiramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar.